Medine Bu voqea buyuk podshoh va muvahhid bo'lgan Zulqarnayn haqida. Ulamolar Zulqarnaynning payg'ambar bo'lgan yoki bo'lmaganligi borasida turli fikrdilar. Boylik va kuch-qudrat bilan ne'matlantirilganiga qaramasdan, u kibrli emas edi. Allohga xolis ibodat qilardi. U jismonan baquvvat va kuchli harbiy jangchilariga ega edi. Zulqarnayn yangi o'lkalarni fath etib, u yerlarda Allohning dinini yoyishni yaxshi ko'rardi. U haqida Qur'oni Karimda quyidagicha marhamat qilinadi. وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا إِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ وَآتَيْنَاهُ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ Sendan Zulqarnayn haqida so'rarlar. Sen sizga uning haqidagi zikrni tilovat qilurman degin. Albatta biz unga yer yuzida imkoniyat berdik va har bir narsaga erishish sababini ato qildik. Alloh Zulqarnaynning ishlariga osonchilik berib qo'ydi. U moddiy qiyinchilikka uchramadi. U buyuk podshoh edi va qo'lida kuchli harbiylari bor edi. Odatda oddiy xalq podshoh va boshliqlarga nisbatan nafratda bo'ladi. Ammo Zulqarnaynni hamma tanir va birdek yaxshi ko'rishardi. Uning dushmanlari o'z navbatida undan qo'rqishardi. Qo'rquv va muvaffaqiyatsizlikka uchrashlarini sezib, jangga kirishmay taslim bo'lishardi. Aytilishicha, Zulqarnayn quyosh botar joyga yetib bormaguncha safar qilgan ekan. مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما تا قياش باتش جایی یتگنده اونین قار بلچق بلاق باتیاتگنه نکرده و اونین آلده ده بر قوم نکرده او قار بلچق نمیده بعض علمالر اون قار دنگز باشقالر ایسه اگهی دنگز دیشده زلقرنین او یرلرده اخال استقامت قلشنه بلده و اونگه قیده ای تنلو بیرلده القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا بس أي ذو القرنين يا أولاردن عذاب لرسن ياكي گوزلليك لتترسن ذو القرنين نماني تنلدي قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَى وَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا O, kim zulüm qilgan bo'lsa, tezda uni azoblaymiz, so'ngra Robbiga qaytarlar. Bas, u zot ham uni munkar azob ila azoblaydir. Ammo iymon keltirib, yaxshi amallar qilganlarga esa ularga go'zal mukofot bor va unga o'z ishimizdan osonni aytamiz dedi. So'ng Zulqarnayn safarini to quyosh chiqar yerlarga yetmaguncha davom ettirdi. Hatta iza balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu 'ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. To quyosh chiqish joyiga yetganida uni bir qavm ustidan chiqayotganini ko'rdi. Ularga u quyoshdan to'siq bo'ladigan narsa qilmagan edik. Ya'ni ular quyoshdan to'siq bo'ladigan uy qurishmagan edi. Ular hatto tanalarini kiyim bilan yopishni bilmaydigan yovvoyi odamlar edi. Ba'zi mufassir olimlar u odamlarni Hindiston aholisi deb aytishadi. Zulqarnayn safarini davom ettirdi. Ikki tog'li to'siqqa yetganidan so'ng boshqa tilda gapiradigan insonlarga duch keldi. Alhamdulillah Alloh Zulqarnaynni ularni tilini tushunadigan qilib qo'ydi. Shunda ular, ey Zulqarnayn, Ya'juj va Ma'juj bizlarning yerlarimizga ziyon qilishmoqda. Balki biz va ular orasiga to'siq qo'yarsan, evaziga senga haq to'larmiz, deyishdi. Ya'juj va Ma'juj kimlar? Ibn Kathir, Ya'juj va Ma'juj bu Nuh alayhissalomning o'g'li, turkiylar otasi, Yofisning avlodlari deb yozgan edi. Ya'juj va Ma'juj insonlarga zulm qilar
ularni o'ldirar va asirga olishardi. Ular yer yuzida faqirlik, kulfat bo'lishini, o'z orqalaridan buzg'unchilikni qoldirishni yaxshi ko'rishardi. Zulqarnayn boyagi xalqqa qarab quyidagilarni aytdi. Qolama makkanni fi robbi khayrun fa'inuni biquwwatin aj'al baynakum wa baynahum radma atuni zubaral hadid atuni zubaral hadid hatta idha sawa baynas sadafayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitara فَمَسْطَعُوا أَنْ يَظْهَرُوهُ وَمَسْتَطَعُوا لَهُ نَقْبًا U, Rabbim menge bergen imkaniyeti yakşıdır. Bas, siz menge kuchi ile yardan berin. Siz bilen ularının arası da bir devar kılacak men. Menge temir parçalarını keltirin, dedi. Nihayet, iki tağ tamanlar ile beraberleşkende, dam uringler, dedi. Nihayet, u top temirini otga aylantirgeç, alıp kelinler. Ustidan mis quyaman dedi. Bas ular uning ustiga chiqa olmadilar, uni teshib ham o'ta olmadilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan sahih hadisda Ya'juj va Ma'juj to'g'onni har kuni buzishga harakat qildilar. Quyosh nuri ko'rinay deb qolganida ketdik, qolganini ertaga buzamiz deb qaytib ketishadi. Shunda Alloh taolo uni avvalgidan ham mustahkamroq qilib qo'yadi. To bir kun kelib Alloh taolo ularni odamlar qarshisiga chiqarishni istaganida, ular to'g'onni buzish uchun chiqishadi. Quyosh nuri ko'rinay deb qolganida, boshliqlari qaytinglar, inshaalloh ertaga kelib qolganini buzasizlar deydi. Ular ertasiga qaytib kelib, to'g'onni qanday holda qoldirgan bo'lsalar, o'shanday holda turganini ko'radilar. Shundan so'ng uni buzib, odamlar qarshisiga chiqib keladilar. Suvlarni ichib qo'yadilar, odamlar ulardan qochadi. Ya'juj va Ma'juj osmonga yog'dirgan o'qlari qonga bo'yalgan holda qaytib keladi. Ular: "Biz yer ahli ustidan ham, osmon ahli ustidan ham g'alaba qozondik va o'lkalarni bosib oldik" deyishadi. Shunda Alloh ularga qurt qumursqalarini yuboradi. Qurtlar ularning bo'yin orqa suyaklarigacha kirib, ularni halok qiladi. U, bu Robbim rahmatidandir. Agar Robbimning va'dasi kelsa, buni yer barobar qilur. Robbimning va'dasi haqdir, dedi. Zulqarnayn buni Allohning rahmati deb aytmoqda. Shu bilan o'zi qanday yutuqlarga erishgan bo'lishidan qat'iy nazar, inson qilgan solih amali bu Allohning rahmati ekanligini ko'rsatib berdi. Alloh ushbu solih amallarni qilishga izin berib qo'ygan. Zulqarnayn ismi arab tilidan ikki shohli deb tarjima qilinadi. Ba'zi odamlar Zulqarnayn va Aleksandr Makedonskiy bitta shaxs deb o'ylashadi. Ammo Zulqarnayn Ibrohim alayhissalom davrida yashab o'tgan. Aleksandr Makedonskiy esa eramizdan avvalgi 356-yilda tavallud topgan. Zulqarnayn musulmon bo'lgan. Aleksandr Makedonskiy esa mushrik. Tabiiyki, bu ikki shaxs bir bo'lishi mumkin emas. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l.